Komiljon Rahimjonov degan birodarimiz, ustoz, Mahmudning bu qilig'i, ya'ni hazratga qilgan tuhmati, gunoh ishlari ota-onasiga zarari tegadimi? Shuni tushuntirib bering. Bizga ilm bo'lib qolsin. Insonning qilgan savobi ota-onasiga yetib boradi deb eshitganmiz ustozlardan debdilar. Insonning qilgan yaxshiliklari ota-onalariga yetib boradi. Duosi yetib boradi, qiroatlari yetib boradi. Mazhablar o'rtasida ixtilof bor. Masalan, Ahmad ibn Hanbal va Hanafi mazhablarida yetib boradi. Imom Shofiiy yetmaydi deydilar. Imom Shofiiyda bu masalaning ijtihodi boshqacharoq. Bizda yetib boradi dedik. Shu bilan birga ota-onalariga nisbatan yetib borishligining dalillari Qur'oni Karimda, hadis shariflarda mavjud. Alloh taolo Qur'oni Karimda o'sha oyatni o'zini o'qib, ikkita mazhab ham shu oyatdan ijtihod qilgan. Ya'ni Alloh taolo aytadiki, insonga uning kasb qilgan narsasigina yetib boradi degan oyat bor. Ha, insonni o'zi kasb qilgan, o'zi sa'y harakat qilgan narsasidan ajr bor, savob bor, nasiba bor. Degan oyatni dalil qilib Imom Shofiy aytadilarki, mana shu insonning o'zini amaligina unga yetib boradi, boshqaniki unga yetib bormaydi deb ijtihod qilganlar. Abu Hanifa rahimahulloh aytadilarki, farzand ham insonning o'zi kasb qilgan narsalardan. Abu Lahab haqidagi oyatda, Tabbat yadada Alloh taolo aytadiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim, ma aghna anhu maluhu va ma kasaba. U jahannamga kirganda Abu Lahabni moli dunyosi ham kasb qilgan narsasi ham foyda bermaydi. Foyda bermadi. Kasb qilgan narsasi ay va ma kasab ay valaduhu avladuhu yoki bolalari. Inson bolalari ham insonning o'zini kasbi. Demak, o'zi kasb qilgan narsasidan savob yetib boradi, deyaptimi Alloh taolo? Ha, farzand o'zini kasbi, uning duosidan savob yetib boradi. Qarang, ijtihodlar buni ikkalasini ham ko'taradi. Shuning uchun mazhablar bu masalalarda ikki xil fikr aytishligi ma'qul, ilmga suyangan. Demak, bunga o'xshagan narsalardan ota-onalar farzandidan, farzandining bunday noloyiq, ya'ni noma'qul ishlaridan azorlanadi. Azorlanadi. Ota-onaga yaxshilik yetib borishligi uchun farzandni birinchi qiladigan ishi nima deganda ulamolar bil ittifoq aytadiki, farzand avvalo o'zini isloh qilish kerak deydi. Chunki o'zi isloh bo'lmasdan turib, undan isloh bir narsa yetib bormaydi kimgadir. O'zi adresni to'g'ri yozish kerak. Telefon nomerini to'g'ri terish kerak. Bitta raqam noto'g'ri bo'lsa yetib bormaydi. Inson o'zini isloh qilmaguncha, to'g'ri bo'lmaguncha, o'zidan chiqayotgan islohni boshqaga yetib borishligiga erishmaydi. Shuning uchun bunga o'xshagan masalalarda xatarli va u farzandlarga ham ta'sir qilish ehtimoli bor deydi ulamolar, tajribada bor bu. Farzandlarga ota-onalarning solih bo'lishligining, ota-onalarning solih bo'lishligining barakasi farzandlarga ham uradi. Baribir avlodida yaxshi odamlar o'tgan, buni ajdodida bu farzandlardan chiqadi bunaqa narsalar deydi. Bu bor tajribada va Qur'onda oyat ham buni tasdiqlaydi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستع عليه صبرا ما نشاء آياته ota-onaning solih bo'lishligi, salohiyatli yaxshi inson bo'lishligining barakasidan yosh go'dak yetimlarga baraka yetib boradi. Yusuf Musa alayhissalom bilan Xizr alayhissalom bir qishloqdan mehmondorchilikka bu narsa so'rasalar bermadi. Ular o'sha qishloqdagi devorni urib qo'yishdi. Musa alayhissalom nega uramiz? Ovqat olsak bo'lardi deganda, yo'q dedilar va shuni hikmatini aytdilar. Bu qishloq yomon zolimlar. Bu devorni ostida xazina bor, kanz bor. Li g'ulamayni yatimayni, ikkita yetim go'dakniki bu.
ikkita yetim go'dakning xazina merosi bor. Bu meros devol qulaganligi uchun qishloqning zolimlari ochilib qolsa olib qo'yadi, yeb qo'yadi. U bolalarga bermaydi, yetimlarni haqqini yeb qo'yishadi. Shuning uchun Alloh taolo buni menga bildirdi. Men buni o'shaning uchun devori yangilab qo'yibdilar. Nimaga? Okana tahtahu kanzun lahuma. İkkita go'dakning xazinasi bor. Va kana abuhuma soliha. O ikkita go'dakning otalari solih insonlar. Buni yangilab qo'ysak, bular o'sha narsadan ya'ni nasibador bo'ladi. Ota-onaning solihligi bolalarga yetib boryapti. Demak, ota-onaning fojirligi bolalarga ham ta'sir qilish ehtimoli bor. Shuning uchun ulamolar aytadiki, ahli ilmlarni yoqtirmasa, ahli ilmlarga nisbatan adovati bo'lsa, dushmanligi bo'lsa, avlodidan ahli ilm chiqmaydi buni. Ahli ilmga biroz ixlosi bo'lmasa, avlodidan ahli ilm chiqmaydi. Nimaga yoqtirmayapti-da uni? Yoqtirmagan uchun Alloh taolo undan mahrum qiladi. Endi bolada nima ayb? Albatta bolada ayb yo'q. O'zi bola ixlos bilan Allohdan astodil so'rab yo'lini topsa topib ketar u, lekin tajribaga ko'ra ko'pchilik shunaqa deydi. يا رب العباد وانتشت روحي